bo'lmam, baxabatingizni qarasanglar-chi. Ha, qaranglar, emblemasini o'zini qaranglar. Telefonga sig'mayapti-yu. Voy, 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 asal, asal mashina bor-ku. Qarshi bo'lib, bunga taxo mashinasi va shu zonasini qilib berdi. Bilasizlar, hafta tuning anchaq baxabatingizni serozli mashina keladi. Xo'p, qarochi bo'lib. Yelini smert qo'yib berganmizda, Sherobotskiy originalidan. İkin bolla poliklar bo'lmaydi, 3D polik qo'yib berganmizda, ikin bilasan nima qo'yib berganmizda. Tez yuradi bu mashina, Antiradar Newline 7600 qo'yib berganmizda. İkin bolla. Oldi bilasan farlar sar yonadi. Mashinaga mos emas-da. Bunga biz Pontiac LED'lar qo'yib berganmizda, oppa yonadigan takoy Zimmer originallardan qo'yib berganmizda. Hozir ko'rsatamiz qanaqaligini. Bola mamga tushib mazza qo'raman, qaranglar. Vay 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 qaraylar. Bolla yelena smerch. Shu jinni de, jinni. Mana qaraylar, og'zini eshitdinglar. Mana bu tak mannaqa chalish yoqadi menga. Vay, ikkitali yelena smerch qo'lgan 3D poliklarni ko'ringlar. Neonline antiradarni ko'ringlar bolla. Vashshi zo'r qilib berdi mana bolla. Orqalarigacha polikni qilib bergansan, o'rtalarigacha yopadi. Bunaqa polik topa olmaysan faqatgina avto tuningda. Orqalari bilan vashshi zo'r bo'ldi. Keyin ko'rayotgan bo'lsanglar, operativniy bo'ltni qo'yib berganmiz. Ana qaranglar. Vashshi. Nima deyapti bolalar? Qarashu bolalar, bagajni ocha olmayman. Mana mana bitta ekan. Opa. Premier ekan. Mana orqalariga ham 3D polik qo'yib berganmiz. Vashshi gap yo'q ekan. Bolalar, mashina vashshi chotki bo'ldi. Hozir takro bitta zavod qilib ko'ramiz mashinani. Xo'p, bolalar, Antiradar Newline bilasizlar. Nomerading bo'ladi. Rada olishni adashib o'tirmanglar. Xo'p. Skorosi vashshi ajoyib ekan-da. Qani bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Bolalar, mashina 200 ga bosadi. Salon juda ham zo'r. Qaranglar. Taka skromni skor sandiq o'zingizga tortib turib urar ekansizlar. Gap yo'q. Xo'p, mana shu antiradarimizni ishlashni boshladi. Aqua printlar, ikkinchi hosiliga ledlarni ko'rsataman. Xo'p. Qani ketdi. Ledlarni ko'rsatamiz, otmanki hammasini yoqdi mana. Ledlarni ko'rasizlarmi shu? Hammasi yomon otib bordi mana qaranglar. Oppo bo'lib turibdi. Uzoqdan ko'ringlar. Ko'rasan. Polnitsa bo'lib turibdi. Shuning uchun Taho mashinasiga mashinasini qildirishingizni maslahat beraman. Nimagaki saruvchi umuman yarashmaydi. Xo'p, qarshi mashinasi bomba chiqdi. Agar kimga shunaqa navratlar kerak bo'lsa, telefon qorasi pastki nomerga mana tarzi bolalar. Ruxsatnoma, tonirovka ruxsatnomalarini olib berib, tonirovkalarini ham qilib berdi. Vashshiligi jinni bo'ldi mashina. Kim uchun xususligi kerak bo'lsa, avto tuningga murojaat qursangiz, ishxonaga e'tibor bermaysiz, chunki elektriklarning xonasi pastda, ana shunaqa bo'ladi, bolalar. Amagado Shehar, davay like, comment qoldiramiz.